Bani Isroil payg'ambarlarning zamonasida bir ish bo'lgan. 3 ta odam bor edi. Juda ham qiyin holatda yashashayotgan. Bittalari pes bo'lgan, bittasi kal bo'lgan, bittasi ko'r bo'lgan. Alloh taolo bularga bir farishta yubordi. Farishta bir suratda kelib haligi pes bilan gaplashibdi. U bilan hasratlashadi-ku. Hasrat qilib o'tirib, sen dunyoda nimani xohlarding debdi. Desa bu aytibki, meni bitta orzuyim bor. Mana bu tanam, badanimdagi narsa ketsa, meni ham hamma qatori go'zal tanam bo'lsa, go'zal terim bo'lsa, debdi. Bu odamni bu orzusini siz bilan biz tushunmaymiz. O'zi asli bu bir nopok narsa emas, yo bir qo'li najosat narsa emas. Nimagadir odamzod, berigi odam bundan qochaveradi. Bu qochgan sari narigi hijolat tortaveradi. Bundan katta musibat yo'q dunyoda. Buni hozir deganim o'zi biladida nima o'tyapti ichidan. Shundaymi dedi. Haligi shunday yuziga, boshiga, qo'liga qo'lini qo'yib surtdi, yaxshi bo'lib qoldi. Dunyo moli mulkidan nimani xohlarding dedi. Men tuyani yaxshi ko'raman dedi. Bunga bir 10 oylik bo'g'oz tuya hadya qilindi. Duo qildi, barakot bersin Alloh dedi. Ketdi. Kal odamga uchradi. Suhbat asosida sen dedi, nima orzu qilasan dedi. Mendan dedi mana bu narsa ketsa dedi. Odamlar mendan jirkanmay qo'ysalar. Shumi? Ha, shu. Boshiga qo'lini qo'yib surtdi. Shunday ajoyib Alloh taolo go'zal soch berdi bunga. Dunyoni molidan nimani xohlaysan? Men dedi, sigirni yaxshi ko'raman dedi. Bunga bo'g'oz sigir berildi. Duo qildi. Barakot bersin dedi, ketdi. Ko'zi ko'r odamni oldiga bordi. Ha, bu odam aytdiki, men dedi, odamlarni ko'rsam dedi. Alloh taoloni bu dunyoni go'zal yaratganini ko'rsam, nima bo'lyapti atrofimda, kimlar bor, ranglar qanday bilmayman dedi. Shumi? Ha, shu. Ko'zini siypaladi. Ko'zi ochildi. Dunyoni molidan nimani xohlaysan? Men qo'ylarni yaxshi ko'raman dedi. Bo'g'oz qo'y hadya qilindi. Va duo qildi, ketdi. Alloh taolo shunaqa barakot yubordiki, 10 ta, 100 ta, 1000 ta emas, bir vodiy tuyasi bo'ldi. Bir vodiy mol qo'yi bo'ldi. Uni sanog'ini hech kim bilmasdi. Shu darajada boyib ketdi. Haligi suratida qaytib keldi. Kelib, birodar dedi, men bir faqir, musofir odamman. Birinchi odam oldiga kelyapti. Sizga bunday go'zal teri bergan, go'zal yuz bergan, bitmas tuganmas mol bergan Alloh haqqi menga bitta tuya bering, joyimga yetib olay dedi. Desa, bu odam aytdiki, birodar dedi, hammani gapini aytdi. Hozir kimni oldiga shunaqa deb borsangiz nima deydi? Shu ishlarim uncha bo'lmay turibdi deydi. Yoki hozir berib yuborman deydi. Ha, keyin odamlardan oldi berdim bor dedi. Shu gap o'sha paytda ham bor ekan. Rasululloh shu gapni aytganlar. Odamlardan oldim berdim bor, beradigan narsam bor. Devdi, ey birodar, odamlar sendan jirkanar edi. Alloh senga shunday go'zal yuz berdi, go'zal teri berdi, kambag'al eding, mol berdi. Devdi, bu shat gapini bo'ldida. Yo'q, unday bo'lmadi. Bu mol dunyo menga otamdan qolgan dedi. Devdi, agar dedi, yolg'on gapirayotgan bo'lsang, Alloh seni jazolasin dedi. Ketdi. Narigi odamni oldiga bordi. Men bir faqir, miskin odamman, haligi gap qaytardi. Shunday go'zal yuz bergan, shuncha mol dunyo bergan Alloh haq